Assalomu alaykum. Bugun sizlarga oq ajal, shakarning zarari haqidagi 10 faktni aytib o'tamiz. Birinchisi, shakar yog' to'qimasi hosil bo'lishini kuchaytiradi. Ikkinchisi, yolg'on ochlik hissini chaqiradi. Uchinchisi, erta qarishga olib keladi. To'rtinchisi, o'rganib qolish hissini chaqiradi. Beshinchisi, organizmni B turdagi vitaminlardan mahrum qiladi. 6-si, yurakka nojo'ya ta'sir o'tkazadi. 7-si, asab sistemasini qo'zg'atadi. 8-si, organizmdan kalsiyni yuvib chiqaradi. 9-si, immun sistemani 15-20 marotabagacha zaiflashtiradi. Va oxirgisi 10-si, insulinga sezgirlikni pasaytiradi.